9 yaşar kızçanı öldürgenlikte gumanlanıp kamakka olingan asakalik ayol yakınları uning qiynoqlar ostida iqror bo'lganini iddao qilmoqda. Mikrofon oldida Zamira Shukur. 1-iyul kuni qo'shnisining 9 yaşar qizini pichoqlab o'ldirganlikda gumonlanib qamoqqa olingan 23 yaşar asakalik ayol yaqinlari uning qiynoqlar, jinsiy tajovuz va psixotrop dori vositasida qilmagan qotillikka iqror bo'lganini iddao qilmoqda. Qamalgan ayol yaqinlari o'tkazilgan sud tibbiy ekspertiza xulosasi qizning o'limidan oldin jinsiy zo'rlangani, uning tanasidan sperma qoldiqlari topilgani qotillikni ayol kishi sodir etmagani dalil ekanini ta'kidlamoqda. Nusxasi ozodlikka yuborilgan 9 yashar qizchaning murdasida o'tkazilgan sud tibbiy ekspertiza xulosasi qotillik sodir etilgan 21 iyun kuni o'tkazilgan. Soat kechki 9:50 dan 11:30 orasida o'tkazilgan ekspertiza xulosasiga ko'ra, qizning ko'krak bo'shlig'iga 17 marta pichoq urilgan, uning orqa peshobidan sanoqli spermatozoid topilgan. 3 oylik chaqalog'i bo'lgan yosh kelinchak tergov iddaosicha 30-iyun kuni voqea joyida jinoyatni qilganiga iqror bo'lgan. Ammo ayolning yaqinlari uning o'sha kuni o'z advokati, ertasi 1-iyul kungi dastlabki sudda esa qotillikni qilmaganini aytganini ta'kidladi. Gumonlanuvchi ayolning onasi ozodlikka qizining tergov paytidagi qiynoq va qo'rqitishlar, shuningdek berilgan psixotrop dori vositasida qotillikka iqror bo'lganini iddao qildi. 23 yashar qizimni qiynoqlar bilan bo'yniga oldirishgan, qizimni bir kecha oyoqda turg'izishgan, agar bo'yningga olmasang, bolangni o'ldirib yuboramiz, eringni 30 yilga qamab yuboramiz, eringning jiyaniga o'ynash qilib nomingni chiqarib yuboramiz deyishibdi. Orqa peshoyinga hozir zo'rlayman deb yerga yotqizib, og'ziga oyoqlarini tiqib qiynashibdi. 2 marta ukol qilishgan, tinchlantiradigan deb. Andijon jinoyat qidiruvidagilar qilgan bu ishlarni. Guvohlik berayotgan salonchi qizni ham adirga olib borishib qiynab qo'rqitishgan, gap o'rgatishgan qizimga qarshi. 1200 ta yoshu qaridan qon, analiz, sperma olishgan. Lekin 40 ta erkak kishining spermasi olingan deb qo'yishibdi xolos. Endi bo'lsa qiz bolani qo'l orqali buzgan deyapti, dedi qotillikda gumonlanib qamoqqa olingan yosh ayolning onasi. Yaqinlariga ko'ra, 24-25 iyun kunlari ichki ishlar bo'limida qilingan 2 kunlik dastlabki so'roq javobda tergovchilar 3 oy avval 1 farzandlik bo'lgan yosh onaning 2 oyog'i orasiga tepgan, jinsiy tegajog'lik qilgan va nihoyatda qo'pol so'zlar bilan haqorat qilgan. Ayol hushidan ketgan va unga tibbiy yordam ham ko'rsatilgan. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi tergovchilari yosh ayolni firibgarlikda ayblab, Andijon shahridagi tergov izolyatoriga qamab qo'ygan. Hammasi erkak bo'lgan bir necha tergovchi bir varakayga unga ham ruhiy, ham jismoniy bosimni ana shu so'roq javoblar davomida yanada kuchaytirgan, deydi gumonlanuvchi ayolning onasi. Podvalda qizimni 2 sutka tuni bilan devorga turg'izib qo'yishgan. Nashalik degani hamma yog'iga qo'l solgan, buzuq xotinsan deb og'ziga oyog'ini tiqqan, ering iqror bo'ldi, bo'yningga olsang bolangni ko'rasan, bo'lmasa yo'q, o'g'irlikka kirgansan, oldingi 4000 dollarni ham san olgansan, bu gal 1.5 million so'mni olishga kirgansan, bilmasdan o'ldirib qo'ygansan deymiz, bo'yningga olsang deyishgan. Bo'yningga olsang 3 yillik qamoq bilan qutulib ketasan, uy qamog'i beramiz, bolang ham yoningda bo'ladi, ering bilan ko'rishib turasan deyishgan. Ko'nmaganidan keyin urushgan, zo'rlash bilan tahdid qilishgan, to'kka qo'yamiz deyishgan. Uxlatmasdan shuncha qiynoqqa solinganidan keyin bolasini ko'rish uchun tergovchilar nimani ayt degan bo'lsa shuni aytgan. Toshkentdan kelgan tergovchi oldiga olib chiqib o'rgatilgan narsalarni aytib berdirishgan. Keyin bu gaplarni prokuraturadagi so'roq paytida aytirishib, kameraga yozib oldirishgan, deydi asakalik gumonlanib qamoqqa olingan yosh ayolning onasi. Yaqinlarning ozodlikka aytishicha, 9-iyul kuni yosh ayol psixologik ekspertizadan o'tkazilish uchun Toshkentga olib kelingan va hozirda tosh turmada saqlanmoqda. Joriy hafta uning sud qarori bilan bir oyga psixiatrik klinikaga yotqizilishi va bu yerda tibbiy tekshiruvdan o'tkazilishi kutilmoqda. Ozodlik gumonlanuvchi yaqinlarining bu iddaolari bo'yicha 21-iyun kungi qotillik tergovini olib borayotgan Andijon viloyat prokuraturasidan izoh ola olmadi. Asaka tumani ichki ishlar bo'limi mulozimi esa
ozodlikka ayolning qotillikka qaror bo'lgani va qotillik quroli pichoqning ham topilganini bildirish bilan cheklandi. 23 yashar gumonlanuvchi yaqinlari shov-shuvli qotillikni tezda topdik deb Toshkentga hisob berish maqsadida yosh onaning qurbon qilingani, haqiqiy qotilning esa hamon ochiqda qolayotganini iddao etmoqda. Asakalik kelinchak oilasiga ko'ra, ular bu arz va e'tirozlarini prezident portalidan to bosh prokuraturaga qadar yozib yuborgan, ammo hozircha biror instansiya shikoyatlarini jiddiy qabul qilmagan.